Bu yerda ham 6000 ta bizda data bor. Endi train qilingan datani ustida test qilib bo'lmaydi, chunki u boyaga o'xshab ko'rib qo'ygan bo'ladi, bo'ldi. Random forest klassifikatsiya modelidan foydalanamiz. Undan tashqari bu yerda rename qo'yganman, text bilan avtorni kichik harflarga, keyin undan tashqari anu indeksi chiqarib yuborilgan. Endi masalan mana message bor. Mana messagega sizga kelgan essaymi, maqolami nimadir messagega beriladi. O'sha message keyin tekshirib beradi. U AI mi yoki bo'lmasam nima deydi? AI mi yoki odammi? Kim yozganini, avtorini aniqlab beradi. Bu yerda target value avtor bo'ladi. Ya'ni avtorni prediction qilish kerak. Endi buni test qilish uchun Medium sayti bor. Endi xohlagan joydan test qilsa bo'ladi. Endi menda matn bo'lmaganligi uchun Mediumdan matn olib test qilib ko'rmoqchiman. Bu Mediumda turli xil va turli mavzulardagi maqolalar bor. Maqolalarni odamlar qo'li bilan yozgan. Ya'ni AI generatsiya qilmagan bu tekstlarni. O'shaning uchun shularni ustida tekshirib ko'rmoqchi edim. Tekshirib ko'rsak bo'ladi. Misol uchun masalan shu maqolani ichidan birorta nima deydi, birorta joyini copy qilib beramiz bizni modelimizga. Model bizga buni kim yozganini prediction qilib beradi. Hozir misol uchun take walks. Mana text copy qildim. Men message'ga beraman. Mana message'ga berdim. Shu Mediumdan olgan bir qisqagina tekstimni. Endi buni odam yozganmi yoki AI yozganmi bizga hozir nima deydi, ko'rsatib beradi. Highlight qilib qo'ydim. Biz bilamiz, men bilan siz bilamiz, bu Mediumdagi maqolani buni odam yozgan. Endi bizni modelimizni tekshirib ko'ramiz. Ya'ni ishlayaptimi yo'qmi? Mana run qilamiz. Run qilganimizda mana edi chiqarib beradi. Mana odam yozgan ekan. Human 99%. 99.3% odam yozgan. Bizga modelimiz prediction qilib berdi va to'g'ri prediction qildi. To'g'ri, biz bilardik. Mediumdagi maqolani, bu maqolani, ya'ni bu joyini ham odam yozganini test qilib ko'rish uchun qilindi bu. Endi masalan AI dan tekst yozdirdim. Civilization haqida menga matn ber dedim. Endi buni qo'yib ko'ramiz. Ya endi buni AI dermikin? Biz hozir AI yozgan tekstni copy qildik. Endi bunga qo'yamiz. Tekshirish uchun, test qilish uchun modelni qo'ydim. Voy. Mana model qo'ydim. Endi run qilamiz. Endi human emas, bizga AI deb chiqarib berish kerak modelimiz. Human deb chiqardi, nimaga? Save bo'lmadimi? Ha, mana AI deb chiqardi. Save bo'lmagandi boya. Mana ishlayapti model. Undan tashqari matnning raqamiga endi modelni men sizlarga tushuntirib bersam, ya'ni bu yerda nima, ya'ni qanaqa ketyapti jarayon, matnni raqamga aylantiradi. Mana bu yerda count vectorizer ma'lumotni vektorlarga aylantirib beradi. Matn sonlarga aylanadi, ya'ni qanaqa holatda I love AI degan matn bo'lganda, masalan I1, love 1, AI 1 va shu kabi vektorlarga aylanadi. O'zi aslida adashmasam bunaqaga aylanardi. Masalan, mayli bu turaversin. Mana misol uchun my name is John degan tekstni berilganda vektorlarga ajratish uchun vektorlarga mana shunday holatda, masalan my 2 name
4'tami? 4 is 2 John 4 kabi vektorlarga ajralib keyin ishlardi. Ya'ni vektorlarga aylanadi bu yerda, raqamlarga aylanadi. Keyin model bor. Bizda random forest classifier modeli bor. U model fit, ya'ni o'rganadi. Train bilan x train bilan y train ustida o'rganadi. Mana bu yerda bor. Mana modelda bor. Keyin model test qilib ko'radi va mana yerda prediction qiladi. Model, mana biz modelimiz bor. Model fit qilindi va undan keyin prediction qiladi. Mana taxmin ma'lumotlar ustida mana borganida o'shaning ustida taxmin qildi, ya'ni taxmini masalan to'g'ri chiqdi. AI yozgan edi, mana uni odam yozgan edi. Mana buni copy qilaylik. Buni odam yozgan edi bizga. Mana bu yerga copy qilib qo'ydim messajga berdim. Hozirgina mana save qildim. Endi run qilaylik. Mana human deb chiqardi, ya'ni odam yozgan. Mana bundan copy qilib qo'ysak odam yozgan deb bizga prediction beryapti. ChatGPT'dagi tekstni bersak AI yozgan deb chiqarib beryapti. Ya'ni model yaxshi ishlayapti. Matn va label o'rtasiga bog'liqlikni o'rganadi. Score mana test ustigini aytyapti. Hozircha shular. Keyingi boshqa datani ustida ishlangani va model tuzilganini keyingi videoda ko'rsatib o'taman. Bundan tashqari hozir darsliklar tayyorlanyapti va mana shu kabi, masalan data science ga kirish va shu kabi hamma ma'lumotlar bilan tayyorlanyapti va ularni ham tez orada bo'lishaman sizlar bilan. Rahmat.